Ayolki o'ziga ekonom qildi, uning hech qachon barakasi bo'lmaydi. Ayolki o'ziga tejadi, u hech qachon boy bo'la olmaydi. O'ziga tejagan ayolga boshqalar ham pul tejaydi. O'ziga ruxsat bermagan ayolga boshqalar ham hech qachon hech narsa berishmaydi. Chunki unga kerak emas bu deyishadi va bu to'g'ri, bu tabiiy. Ya'ni o'zingizga nimanidir ruxsat bermayapsizmi, o'zingizga nimadir yaxshi ko'rgan narsangizni sotib olishga, yeb ko'rishga, borishga, ko'rishga ruxsat bermayapsizmi? Nima uchun sizga kimdir qilishi kerak ekan? Ayolki o'ziga ekonom qildi, uning hech qachon barakasi bo'lmaydi. Ayolki o'ziga tejadi, u hech qachon boy bo'la olmaydi. O'ziga tejagan ayolga boshqalar ham pul tejaydi. O'ziga ruxsat bermagan ayolga boshqalar ham hech qachon hech narsa berishmaydi. Chunki unga kerak emas bu deyishadi va bu to'g'ri, bu tabiiy. Ya'ni o'zingizga nimanidir ruxsat bermayapsizmi, o'zingizga nimadir yaxshi ko'rgan narsangizni sotib olishga, yeb ko'rishga, borishga, ko'rishga ruxsat bermayapsizmi? Nima uchun sizga